Zebo. Mana men harakat qildim. Lekin hech narsa o'xshamadi. Davron aka, men sizni yaxshi ko'raman. İltimos, meni tashlab ketmang. Sen bunday ko'zlaring bilan javdirab qarab tursang, men qanday qilib, qanday qilib? Tushunsang-chi, Zebo. Seni sevolmadim. Ammo urindim. Onam uchun sen bilan bir yostiqqa bosh qo'yib baxtli qilishga harakat qildim. Lekin sevolmadim. Ayt, nima qilay? Biron bir chorasi bormi? Aytgin, meni ham vijdonim qiynalib ketdi. Yuragimga qarshi bora olmayapman. Ayting, men shunchalar yomonmanmi? Hamma gap shunda. Sen yaxshisan, sen hammadan yaxshisan. Ammo unda nega? Nega Davron aka? Zebo. Qo'ygin. Odamni pichoqsiz so'ymagin. Ayting. Faqat rostini ayting. Sevganingiz bormi? Yoki, Davron aka. Sevganim yo'q. Ammo yoqtirganim bor. Men ketsam, unga uylanasizmi? Bilmadim. Rostini ayting. Tushunsang-chi meni. Men ham farzandli bo'lishni xohlayman. Albatta uylanaman. Savol berib, shunchalar qiynab tashlading-ku mana. To'g'ri, biz harakat qildik. Ammo ne sevoldim, ne farzandli bo'loldim. Men, Davron aka, 10 yil farzand kutib, farzandli bo'lolmagan, lekin ajrashmagan oilalarni bilaman. Davron aka, unday oilalar ko'p. Ular yaxshi yashaydilar. Chunki ular o'rtasida iliqlik bor, mehr bor, muhabbat bor. Mana sevgim ikkimizga ham yetadi. Davron aka, ahmoqlik qilmang. Iltimos. Bu ahmoqlik emas. Bu asli mardlik. Men butun umr boshingni aylantirib, yana kimlar bilandir ko'chada yurib ketishim mumkin edi. Ammo sen pok, halol ayolsan. Shu sababdan senga adolatsizlik qila olmayman. Balki ajrashib ketsak, sen ham tengingni, seni telbalarcha sevadigan insonni uchratarsan. Bu chiqargan qarorlaringiz sizni hech ham afsuslantirmasin. Hamisha sevib, sevib yashang. Xolida, o'xshamadi. Gaplashdim. Bilmadim. Nima? Sevgilari bor ekanmi? Tan oldilarmi? Sevganim emas, ammo yoqtirganim bor dedi-da. Opajoni, siz ham shu gapga laqqa ishondingizmi? Meni boshqa choram bormi? Yo'q. O'rningizda bo'lganimda hech qayoqqa ketmas edim. Janjal qilib, mahallani oyoqqa turg'izardim. Janjal qilganimdan nima foyda, Xolida? Ko'zlarimga lo'q qarab, seni sevolmadim dedi. Ustimdan muzdek suv quyganday bo'ldi, Xolida. O'zimni haqoratlangandek his qildim. Ayol kishi uchun bu juda og'riqli dard ekan, Xolida. Rad etilish. Siz meni o'rnimda bilmadim. Allohim, bizga bitta farzand berganda
Belki farzandı için vazgeçmez miydi? Farzandı için belki yaşar mıydık? Bir korlanı, bir iştahsını yetipsiz. Erkek kişi sevmese, onun da farzandı bu muydu mu? Barbar teşebb getirdi. Biz ayollar, opacan, vafada tingsizmiz. Erimiz teşebb getseyem, farzandlarımızı mihri bilem yaşaydıgen. Sıkılmayın opacan. Kızım, yaxşı yomon gapirgan bo'lsak, bizni kechiring. Sizni baxtingiz bersin. Faqat iltimos, bolamni qarg'amay keting. Mehrim tushgan insonni qarg'amayman, oyijon. Siz xavotir bo'lmang. Mayli olsun can. Qolsangizdan bo'lardi. Birgalashib yashayverardik. Oyijon. Ha, ishlaringizni bajarib bo'lgan bo'lsangiz, mana Shirin doim ham uxlab qoldi. Bolani joyiga olib kirib yotqizing. Xo'p, oyijon. Ola qoling. Bolani oling, joyiga olib borib yotqizing. Tagligini ham qarab qo'ying. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Ha. Amin, chatadim azgina damim olaydi. Ha, mayli oyijon, yaxshi dam oling. Ha, kelin. Hala be. Kechqurunga birorta tansiqroq ovqat qilib qo'yarsiz-a? Xo'p. Ha. Zebo ketgandan biri hamma ishlar bu kelinga qolib ketdi. O'shanga oyimchani jahllari chiqyapti. Ha, qilasan. Qilmay qayoqqa borasan? Xudoyim, o'zing kuch quvvat ber. Charchab ado bo'ldim-ku. Endi birozgina dam olmoqchi edim. Tinchlikmi? Nega asabiylashyapsiz?
Yana uyda janjal. Ha, yana Xolidami? Boshqa kim ham bo'lardi? O'sha oyimchaxonda. Zebo ketgandan keyin uy ishlarini qilishga majbur bo'lib qoldilar. Shu narsa ularga yoqmayapti. Onamga gapira olmay, alamini jiyanimni olayapti. Shuni deb ukam bilan kunda kunora janjal. A kelin bo'lgandan keyin hamma ishni dondirib qo'yish kerak edi. Axir bu uning vazifasi-ku. Uy ishlari ku mayli. Har kuni ukamning qo'lidagi telefonni olib, Telegramga kiradimi, Instagramga kiradimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi bolam? Ha, keldim. Yaxshimisiz ona? Tinchlikmi? Rangingizda rang yo'q. Xolida yana boshladimi? Ha. Zebo ketgandan keyin buni kimligi ma'lum bo'ldi. Keyin bilsam Zebo ko'cha supurarkan, uyni tozalarkan, hamma xizmatlarni qilarkan. Ham ovsinini qoshqovog'iga qararkan u bolasini ham boqib berarkan. Endi hammasi ma'lum bo'ldi. Ovsini ketgandan keyin buni hunarlari chiqa boshladi. Oyjon, o'sha xolidangiz bor-ku, rosa ichidan pishgan ayyor ekanda. Shu zeboni ketqizib bekor qildikmikin deymanda bolam. Men shularni o'ylab xunob bo'lib o'tirgan edim. Ona, siz hech ham afsuslanmang. Men sizga undan ham zo'rini topib qo'ydim. Voy. Unda sovchilikka boraylik. Sovchilikka deysizmi? Ha. Oldin ajrimni rasmiylashtirgach, keyin boramizmi deb o'ylagandim. O'rtada farzand bo'lmagandan keyin ajrim tezlashib ketsa kerak. Ona, uni ham taqdiri xuddi meni taqdirimga o'xshagan adashganlardan. Nima? Hali bolasi ham bor dersa? Ha, oyijon, xuddi shunaqa. Davron, esingni yeb qo'ydingmi? Oyijon, balkim meni hech qachon farzandim bo'lmas. Balkim taqdirim shunaqadir. Peshonamga shu yozilgan bo'lsa kerak. Seni tushunmay qoldim. Ha, buncha tez taslim bo'lmasak, axir Zebo bilan ham hech qancha yashamadik-ku. Oyjon, otasiz qolgan guldek qizchani boshini silasam, balkim Xudoyim menga farzand berar deb o'ylab yuribman-da. Bolasi necha yoshda ekan? Hozir 3 yoshda. Hali es kirmagan. Agar uni uyga olib kelsam, shubhasiz o'z otasidek meni yaxshi ko'rib katta bo'ladi. To'g'ri-ku, ya. Lekin bitta farzandi bilan nima sababdan ajrashgan ekan, agar yaxshi ayol bo'lsa? Ha, buni tagini surishtirdingmi? Yoki uni qosh ko'ziga aldanib yuribsanmi? Eri uradigan ekan. Qizlik uyiga ham jo'natmas ekan. Qizi adalari bilan, akalari bilan umuman muomalasi yo'q ekan. Rostdanmikin, bo'lmasa uni eridan ham surishtirib ko'rish kerak. Eh, onam, soddasiz-da, qaysi erkak ajrashgan ayolini yaxshi deydi-a? Hammana sen Zeboni yomon deya olmaysan-ku. Unga tiling ham aylanmaydi. Hay endi oyijon, hamma ham bizga o'xshamagan-ku. Ichqora insonlar ham ko'pu hozir. Ha, qarab tursam, ishni pishitib qo'yib, kim menga aytyapsan? Ha, o'z bilganingdan qolmagin unda. Oyijon, siz topgan qizga lom-lum demasdan ko'nglim bo'lmasa ham uylangan edim. Ko'rdingiz natijasini.
ikinci turmuşumda köylümge az güne basakam kararsız deyip ümit kılgendim. Yakşı oturayım ona can. Benim işlerim var. Ko'p yashang. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Ko'p yashang. Uvali, juvali bo'ling. Rahmat qizim, rahmat. Baxtli bo'ling. O'zing erdan chiqqan juvon bo'lsang, endi ikkinchi marotaba erga tegib, yangi kelinchaklardek yasanib olganingga o'laymi? Befarosat. O'tiring qizim, siz ham choy ichvaring. O'tiring, o'tiring. Yo'q, adajon, men ertalab 5 ta turib choyim ichmaganman. Bulchkaga xamir qorib qo'ydim. Sizlar o'tirib turinglar, tezgina pishirib kelaman. Keyin o'zim o'ng qo'lim o'ynatib o'choqda osh damlab beraman sizlarga. Qoyil, qoyil. Baraka toping. Sahar turib shuncha ishga ulguribsiz, ha. Qizing uxlayotgan bo'lsa Toyayın tez içip karışı orsayın bolar iken. Ha etkençi, çarım kurtkanı tozalıp koyduyum mu? Yok ki haliyem loayı bileyim atıttı mı? Ha ha, artık tozalıp koyduyum mu? Hazır. Hazır kuramız da, artık kendim. Mayla Aycan, Atacan, hangi biti dua kılıyorlar? Şey barasan. Mayli, o mana sen barib ishlaring. Alloh. Mayli, baraq. Ishlaring. Baraqlar yaxshi o'tiringlar. Yo. Bu deyman, olgan keldimiz chaqqongina oyoq qulli ekanmi deyman, ha? Ha, dadasi, nima qilding? Ayting. Gaplari ham tadir-tadir. Bilib-bilib ishlarini qiladi. To'g'ri. Yo'qmiz deyman-da, onasi. Dadasi, nimasini aytasiz? Gapni ham, ishni ham do'ndirar ekan. Baraka topsin. Shuncha ishga ulguribdi-ya. Ha, bizni kelinchi. Ha, ertalabga erini kiyimini ham tayyorlamagan. Undan keyin nonushtagacha uxlayotgan. Yangi kelin keldi. Men endi eskirdim deb hovli ko'chalarini Nigoraga tashlab qo'ysa kerak endi bir ikki oy, ha? Voy, to'g'ri topdingiz. Bu xolida yangi kelin kelib, endi oyog'ini cho'zib o'tiradi. Bo'sh vaqti ham ko'p. Faqat erini tergaydi. Ahmoq kelin. Ahmoq kelin. Hech zamonda bunaqa ayollar erkak kishiga yoqqan emas. To'g'ri, to'g'ri. Agar erkak kishi Xiyonat qilaman desa yo'lini topadi baribir. Mana bunday tergab tursa, erkak kishi uydan sovib begona bo'lib qolaveradi. Sovib ketadi, sovib ketadi. To'g'ri aytasiz, dadasi. Koshki bu kelinlarga gap uqtira olsang. Agar u bu narsa desang, o'g'lini yonini olyapti deydi. Agar indamay tashab qo'ysang, er xotin it mushuk bo'ladi. Nima qilishga ham hayronsan. Mayli, endi xolidagi ham eskirib qolar. Bu yangi kelinni ko'rib uyanar axir. Qaydam.
İçi kırar mı ki ne? Kırıp olar, kırıp olar. Hiç bulmasa uyalar diye yapmam. Kuhukopta gelinden, yani ki gel gelinden. Oycan, Adacan ben gel bir dua verinle. İşke keç komayın, işke bol gelinle. Ha, işin keç komayın, olam. Meyli, olam. Yüllerin bir hatar bulsun, bir şikaz, bir ziyan var ki. Amin, Allah'a kadar. Meyli, bana kalmayın, bana kalmayın. Yaşı oturuyla, asla yaşı oturuyla. Şimdi kambır. Sultanım, siz de ama bugün bana pul veremem de geldiniz. Instagram'dan uzun ge televizörü büyürtmek geldi. Hop oladı. Kaça verişim gerekti? 1,700,000. Asalım sizden aylansın o şapul. Kaça gerek olsa, kol izge tutkazamam. Rahmat sultanım. Sizi bıram yaş koraman ki. Halide? Ne Halide? Yaxşı mısın? Yaxşıman. Ne oldu? Biron joyun ağrı yaptı mı? Yok tez yardım çakırayım mı? Hiç hayırım ağrımı yaptı. Ma uydugularınızı gap sözlerden şunu çarçap gittim. Şunge dam olup yottum ma. Ha, tuzuk bulsan çık. Birga ovqatlaymiz. Yemayman dedim-ku. Xolida, qaysarlik qilma. Sen bilan ovqatlanib, gaplashib o'tirgim kelyapti. Iltimos, meni tinch qo'ying, chiqmayman. Chiqmaysanmi? Chiqmayman. Chiqmasang, chiqma. Kelin tuzuyor mu? Attık. Ha, ne geçişme yaptı onda? Arazla bir atıyorsun. Canım getirdi. Vay, yalanımadan arazlaptı. Yalanıma boptu. Kaysi kapımız ki arazlap koptu ha? Assalamu aleyküm, Bahtiyarcan. Yaşı geldiniz mi? Assalamu aleyküm. Kendine yaşı mısınız? Hakem görünmeydiler. Hazır ki, konuları kırarlar. Aleyküm selam. Kim bala? Yaşı geldin mi? Rahmet, sizler bir sıkıntıdan anam geldim. Bir de kalayım ben gel. Kim, otur. Sağ ol. Sen yaşın sen? Kim, sultanım. Polisyen, yürüyen yanında siz yusuf ki suap geleyim mi? Ay, kelen. Hoca her kelen var mı? Bu ne? Ya hiç bulmasa orayı büyük ki ta. Hı hı. Dur. Yani bu ne işten çat çat gelediler ya da can. Bak, siz de hoş ki karim ben. Tırtırıyla hasuap gelemez. Polis gitsin sana. Yaşayın gelin bana. Ha ayol diken. Bana şundayı kötü oladı da yürüm. Aycan, çay da için. Rahmet bana. Ben Aycan, Adıcan yakışı bağırıp geliyle. Mi? Ki günüm ki, ben tipşir koyuyla, hop mu? Hop, böyle dayıcan, siz ne mesele siz şu? Halide Han, ana, uydu gileyem, geçti. Ben, kırı bukuluyma, aycan gepler ne iştiyse, siz o katki hareket kılayım. Nema, çünmadım. Nimani tushunmadingiz? Eshitmadingizmi? Oyjon, manti tugiylar deb ketdilar. Eshitdim. Gari emasman. Lekin bu ishlarni hammasini ikkalamiz birla qilamiz. Siz yotib, men ish qilib yurmayman, Ovsinjon. Ey, menga qara, bekorlarni beshtasini etibsan. Men kecha kelgan bo'lsam ham, akaning xotiniman. Sen oldinroq kelgan bo'lsang ham, ukaning xotinisan. Joyini bilib, meni hurmatimni qilib qo'ygin. Ja indamasa o'zingdan ketasan. Oyjon, Adajonni oldilarda, bitta
qilmasdan ish qilib o'zingni ko'rsatasan. Ketishganda bo'lsa, xoli qolganingda faqat telefondan bosh ko'tarmay o'tirasan. Hoy qiz, sen sirashni senga chiqarmagan. Hurmatimni qilishga majbursan. Haddingdan oshma. Bilmasang, bilib qo'y. Hurmat talab qilinmaydi, qozoniladi. Oyimcha. Shoshmay tur. Hali uydagilar kelsin. Ko'rsatib qo'ymasammi senga? Oyjon, dadajon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Chiqing, dadajon. Olinglar. Mana qarang. Va men sizlarga nan tutinglar deb ketgandim-ku. Onasi, ovqat oldingda titrab turibdi. Meni nima derkan, icharmikan deb ovqat tanlamasang-chi. Ol. Haligi oyjon Xolidaxonga oyjon mantiqlilar degandilar. Men xamir qoraman, siz xamir yoyib bering dedim. Lekin men xamir yoyishni yaxshi bilmayman. Uyda onam yoyib berardilar. Tag'im men yoyganim sizga yoqmasa oldingizda xijolat bo'lamanmi degandim. Keyin Xolidaxonam qarashmadilar. Senga o'zim mashhurda qila qoldim ajon. Nima? Hali meni gapim ikki bo'ladigan bo'ldimi bu uyda? Xolida qayerda? Menimcha uxlayaptilar. Uxlayapti? Ha, men unga uxlash ko'rsatib qo'yaman. Onasi, o'tir qo'ysang-chi. Ovqat yeyish. Qo'y. O'z qoliga qo'yiblar. Oyjon, Xolidani qo'ymang. O'zim xamir yoyishni o'rganib olay, sizga har hafta mantiq tugib beraman. Yo, kelin, bunaqasi ketmaydi. Ha, bu kelin haddidan oshdi. Hamma ishni sizga qildiryaptimi? Ne şaşmıyor musun? Hey, onası, onası duymadı ya. Hey. Ha oycan, ha meşki ulgur yaptı. Uziyam, olov kelinekan. Qilgan ishlari meni insonni qotirsayam. Uydagilarga jam ma'qul kelyapti-da. Qilgan ovqatlari ham unaqa shirin emas. Lekin ayyorlik qilib, oyjon, dodajon deb tulkilik qiladi. Oyjon bilan dodajonga ham uni bu tulkiliklari juda yoqib tushyapti-da. Oyjon bilan dodajon ham uning shu shirin gaplariga tushadi-da. Erini-ku etmasa ham bo'ladi. Burnidan ip o'tkazib olgan. Har kuni kechqurun alla nimalardir ko'tarib keladi. Ha bizni erdan yorug'li chiqarmadi oyjon. Faqat nima ovqat yeyishdan boshqasini bilmaydi. Shundoq jonim yetib ketdi. Er xotin kunda kunora ko'chaga chiqib aylanib kelishadi. Ha bizni erchi ertalab erta ketib, kech payt alla mahalda kirib keladi. Axir qanday ularni kulib kutib oling. Ayting o'zingiz onajon, axir yosh bolalarim bo'lsa, bittasi emizurli bo'lsa, yosh bolalarimga qarayman yoki uy ishlarini qilayman? Axir men ham kuni bilan charchayman. Erimdan mehr kutaman-da. Lekin bu gaplarni ularni hech biriga tushuntira olmayman. Mayli, bo'pti oyjon. Yaxshi o'tiringlar. Ha. Voy, Donor aka, haligacha voy. Nima gap, tinchlikmi? Haligi oyjon Instagram online do'kondan narsa buyurtma qilgandim. Shu 2 daqiqada eshigimiz tagida bo'lishar ekan. Ha, juda soz. Olib ketdimi? Men hozir pulini berib olib qolaman. Rahmat, sultonim.
Ne mekan bu? Onası, sabır kısayınca azı kurasın. Aycan çayız bağ mı? Bağ, bağ. Ben bağ. Aycan, Adacan, şu keleninizge maşı soğuganı büyütme kılıp koygandım. Şunu hammayız gözünüzü aldı da şunu takıp koysam. Ne mi yakan o? Kılla zancır. Ay, ay, ne mi münasebeti bu lan? Manası aytamız mı? Etamız. Biz yakında yana bittiğe köpeyeceğimiz. Vay. Şu münasebet bilen, bana şu soğukhanı kilinizge o bir işge karar kıldım. Vay, mübarek olsun. Rahmat. Menge karayın kilin. Siz bolamını bolasını dünyaya getirseniz, meni uzumam koningizge bir tırla uzun takıp koyamam. Rahmat hoca. Vay, nege karap durursam bolam tezrak tak. Anası. Vay. Kursantçılıkimizden. Vay yaraştı, buyursun. Mana niyet kılıp, ha yaşlı niyet kılıp sabır kılıyorduk. Allah bizni siyledi. Ben Allah'a şükür, yaratkanına şükür. Dedecan, Salihə kızımı başını silip, uz nabiriz diye kurduz. Rahmet sileğe. Allah'ım ben belki şunun için mükafatla gendir. Bu gaplerin gizem doğru gelin. Doğru. Hay, Halide. Ha, hocam. Opangizni tabriklamaysizmi? Umri bilan bergan bo'lsin, opajon. Tabriklayman. Rahmat. Xonim, tilla zanjir shunaqangi yarashdiki. Ha, juda ham yarashibdi. Buyursin, buyursin. O'g'lim, baraka top. Biringa ming bersin. Rahmat, hocam, rahmat. Ha, buyursin. Juda ham yarashibdi, opajon. Rahmat. Bizga ham nasib qilsin. Alo. Ona assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, ha, yaxshiman. Ona rejamiz ish berdi. Ha ha ona olib bermaganlarga ham qo'ymadim-da. Yo to'g'ri. Qanday reja ekan-a? Voy. Ona homiladorman deb aldagandim. Narsani bo'ldi. Shu kunni o'zida yo'q, buyurtma berib yubor dedilar. O'sha kunni o'zida yo'q berdilar. Shirin-shirin gapirib, hammani o'zimga og'dirib oldim. Xolidani hech kim mensimay qo'ydi. Voy jonim. Faqat men aytganimni qilyaptilar. Aytganingizdek qilyapman. Tayyorligim qo'l kelyapti, lekin o'zi kelinlar ish qilmasa ham tilini shirin qilib yursa ham bo'lar ekan-a oyijon. Ha, yerlariga ham, qaynonasiga ham, hammaga yoqar ekan. Ha, men ahmoq, birinchi turmushimda itdek ishligisini qilgan ekanman. Birinchi o'rinda shirin so'zli ekan ona. Ha, ya. 1-2 hafta o'tsin. Bolam rivojlanmabdi, yashamadi deb aldab qo'ya qolaman. Ana undan keyin bechora qaynanam meni avaylab, asrab yotqizib qo'yadilar. Ha, o'sinim. Lallayib yurgan Xolidaxon cho'ridi, ishimni qiladi oyijon. Voy. Voy, aylaning kechasi. Assalomu alaykum. Biz omon etamiz.
Maziz yaxshimisiz? Bormisiz oyijon? Rahmat, rahmat. O'zingiz sog' omonmisiz? Oyijlar, akangiz, kelinoyilaringiz yaxshi yuribdimi? Rahmat oyijon. Hammasi yaxshi. Oyijon, o'zingiz yaxshimisiz? Dadajon yaxshimilar oyijon? Dorin akam yaxshi yuribdilarmi? Rahmat, rahmat. Voy, aylanib ketyapsizlar. Qayerlardan bunday chiroyli bo'lib kelyapsiz? Haligi uchrashuvdanmi? Uyalmang qizim. Hammani ham baxtini bersin. Rahmat. Oyingiz sizni baxtingizni, kamolingizni ko'rsinlar. Yolg'izlik faqat Allohga yarashadi. Hamma ham o'zini baxtini topsin. Katta rahmat oyijon. Mayli bolam. Men ham uyga bora qolay. Oyijon, Xolidaxonga salomimni aytib qo'ying. Xo'p, bo'ladi bolajonim. Albatta aytaman. Xo'p oyijon. Xo'p. İlohim, chin taqdiri shu bo'lsin-da. Qizgina baxtli bo'lsin. Essiz. Juda yaxshi kelinida. Ammo tentak o'g'lim. Sevolmadim deb oyoq tirab turib oldi. Kamiga farzandli ham bo'lishmadi. Yo'qsa ikki dunyo bir bo'lsa ham ularni ajratib yubormas edim. Taqdirjon, taqdirjon, yana qanday sinovlaring bor? Oyijon. Voy, bering menga, bering, bering. Voy, qo'y, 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 qo'y. Yo'q, mayli, ber, ber. Qo'y, bering, mayli. Voy. Qo'y. Bering. Mumkinmas, mumkinmas. Xolida qani? Xolida qarashmaydimi? Voy. Xolidan qo'y bering. Bering menga. Qo'y, qo'y. Menga qara. Voy, bu erkaklar o'zini ishidan ortmasa. Shuning uchun o'zim ro'zg'or qilib kela qoldim. Mayli, oyijon, o'zim olib kiraman. Olmang, olmang, olmang. Qo'y, bering. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Assalom. Qayerda edingiz? Darrovda yugurib chiqsangiz bo'lmaydimi? Ha, bu opangiz homilador bo'lsa. Ha, mundoq qarasam kamiga yana bu opangiz anitani yig'ishtirib ham yuribdi. Ha, qarasangiz bo'lmaydimi? Yig'ib, terib yuribdi. Ha? Pishillab uxlab yotibdilar-ku, Nigoraxon. Voy. Ovsinjon, nimalar deyapsiz? Nimalar deyapman? Men haqiqatni gapiryapman. Voy, hay. Menga qaranglar, sizlarga o'zi nima bo'lgan? Nima bo'lgan? Nimalar bo'layotganini hali erkaklarimiz ishdan qaytgandan keyin aytaman. Nima bo'ldi yana Xolidaxon? Tinchlik mushkuli? Qizim, bu asabiylashib turibsiz. Kimni kutyapmiz? Aytadiganingizni ayting. Dodajon, oyijon, men sizlarni juda ham hurmat qilaman. Juda ham yaxshi ko'raman. Sizlarni keliningiz ekanligimdan juda ham faxrlanaman. Lekin to'g'ri, oxirgi vaqtlar xizmatlarimni chiroyli to'liq qila olmadim. Lekin buni o'ziga yarasha sabablari bor. Doktorlar miya saratonini aniqlashdi. Hozir birinchi bosqichini boshdan o'tkazyapman. Nimalar deyapsiz, Xolida bolam? Shu gaplar rostmi? Xolida, menga aytmagan eding-ku. Ha. E'tiboringizga juda muhtoj edim. Oddiy bosh og'rig'im ham g'ashingizga tekkan uchun indamay qo'ya qolgandim. Sizning rashk qilishlarim ortingizdan kuzatib yurishimni ham asli sababi shu edi. Agarda men o'lsam, voy.
onalik qiladigan ayol. Yo'q, yo'q. Xolidan, meni unday qo'rqitma. Iltimos sendan, meni kechir. Tinimsiz boshim og'rishi. Qayta-qayta qusishlarimdan keyin emirta apparatiga tushganim, dadajon. Mutaxassislar shuni aniqlab berishdi. Qizim, men sizni eng yaxshi shifokorlarga qarataman. Mutaxassis qilmayman. Balki miyadagi o'sha o'simtani olib tashlash imkoni bo'lar. Balki, dadajon. Lekin sizlarga aytmasdan davolanishni boshlagandim. Voy, Xolidajon. Allohim o'zi shifo bersin. Menga sog'liq tilagandan ko'ra o'zingga farzand tilasang bo'lardi. Ey kelin, o'zingizni bosing. Baxtiyor, nima balo? Xotining tomi ketyaptimi deyman, ha? Ey aka, og'zingizga qarab gapiring. Akajon, meniku tomim joyida. Lekin mana bu videoni ko'rib sizlarning tomingizga ketib qolmasa bo'ldi. Buyurtma berib yubor, olib beraman dedi. Xullas, shirin-shirin gapirib hammani o'zimga o'dirib oldim. Xolidan hech kim mensimay qoldi. Oy jonam, faqat meni deyaptilar. Aytganingizdek qildim. Ayyorligim juda qo'l keldi. O'zi kelinlar ish qilmay turib tilini shirin qilib yursalar ham kelinlariga, uydagilarga o'xshar ekan-a. A men jinni bo'lib birinchi turmushimda shuncha xizmat qilib yurgan ekanman. Eng muhimi shirin so'z ekan. Hayya. Bir ikki hafta o'tishi bilan bolam yashamaydi. Boshlamay qopti deb aldiyman. Ana undan keyin qaynanam meni ehtiyotlab yotqizib qo'yadi. Bu mashq qilmayman. Lallayib yurgan Xolidaxon to'g'ri bo'ladi qoladi. Aytgancha. Davron aka, sizga yana bir gap. Balki sizni shuncha qilgan ishlaringizga Allohni bergan jazosidir. Chunki bunday zibor hayotini zaharga aylantirdingiz. Qani tur. Tur o'rningdan. Yaxshi ishlaringni yig'ishtirib uyumdan dam bol degancim! Ey Allah'ım! Özün keçir! Özün keçir! Keleyler, keleyler. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Zibaxon, bolam uydamilar. Bolam deysiz mi? Ha, bolam dedim Akmaljon. Biror gap bo'lganga o'xshaydi. Tinchlikmi ishqilib? Iltimos Akmaljon, Zibaxonni chaqirib yuboring uyda bo'lsalar. To'g'risi sizlarni kutmagan edim. Shuning uchun biroz o'zim yo'qotib qo'ydim. Marhamat, ichkariga kiringlar. Turib qoldinglar ko'chada. Yo'q, yo'q. Xijolat bo'lmang. Sizni tushunaman. Qizim bilan bir gaplashib olay degandim-da. Xo'p bo'ladi. Hozir chaqiraman. Oy, aylanib ketyapsizda, bolaginam. Eson-omonmisiz? Omon-esonmisiz? Yaxshi yuribsizmi? Mana, biz keldik. Assalomu alaykum. Siz tuzumisiz? Rahmat.
siz qanaqasiz, yaxshimisiz? Mana o'g'lim ham keldi. Sizni uyga olib ketgani keluvdik. Endi yarashsangiz yaxshi bo'lardi-da. Eshitganlarimdan juda ham xafa bo'ldim. Lekin Davron aka, ishoning. Sizni qarg'amagandim. Qizim, qizim, ko'zim qayerda edi? Hech bo'lmasa bu ishlarga men chek qo'ysam bo'lardi-ku. O'g'limni to'xtatib qo'ysam bo'lardi-ku. Bariga juda yengil qaradim. Juda yengil. Ming afsus. Vaqtni boy beramiz. Men sevgan insonimni endi uchratdim. Yaqinda Fotihamiz ham bo'ldi. Bir haftadan keyin to'yimiz. Aslida bu tashvishli taqdir yaxshilikka bo'lgan ekan. Bugunimdan juda ham baxtiyorman. Taqdirimdan juda ham xursandman. Zebo, agar kechira olsang, kechir meni. Mayli, yaxshi qolinglar. Men sizni kechirdim. Baxtli bo'ling. Thank you.